Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'i nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kamilaning streamlar va ayni paytda Insta Live azizlar, va'daga muvofiq bugun suhbatdoshimiz Ixtiyor Do'smetov azizlar, biznes va shaxsiy rivojlanish bo'yicha trener, coach va qadam ba qadam kitobining muallifi. Assalomu alaykum Ixtiyor. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Charchamay yopsin. Biz juda ham xursandmiz sizdan uchrashib turganimizdan. Azizlar, Istanbulda esda qolargan yana bir stream bo'ladigan umiddamiz. Bugun siz biznes va shaxsiy rivojlanish bo'yicha ko'plab savollaringizga javob topishingiz mumkin bo'ladi. Bu borada Ixtiyor sizga yordam beradi. Ixtiyor juda katta tajribaga ega. Ixtiyor Malayziyada tahsil olgan, Buyuk Britaniyada o'z tajribasini orttirgan azizlar va Istanbulda demak, uzoq vaqtdan beri juda ham ko'plab insonlarga biznes va shaxsiy rivojlanish bo'yicha darslar o'tib keladi va ularning hayot yo'llarida katta muvaffaqiyatlarga erishishda sababchi bo'lyapti. Azizlar, demak Ixtiyor, birinchi savolim shundan iborat. Mana sohalar ko'p, kasblar ko'p. Nega aynan shu sohani tanladingiz? Bu missiya o'rnida ayta olishim mumkin. Siz o'zingiz bilasizki, 10 yildan ortiq mana shu biznesda bo'ldim. Ya'ni professional prodyuserman o'zi aslida. Lekin bu narsani Malayziyaga ketar chog'imda angladim. Ya'ni o'sha dunyodagi eng kuchli biznes trenerlar, coachlarda o'qish jarayonida men tushundimki, ha, demak bu meniki ekan. Ya'ni ko'proq shu narsada o'zimni topdim. Misol uchun prodyuser bo'lib 1000 ta odamga yordam bera olsam, trener bo'lib millionlab insonlarga yordam berishni angladim. O'shaning uchun sohani tanladim. Tushunarli. Taxminan nechta odamga dars o'tasiz bugungi kunda? Bugungi kunda qadam ba qadam onlayn treningini o'zida mana hozirgi kunda 20 mingtadan ko'p inson o'qiyapti, ya'ni o'qib bo'ldi. Har oy bu o'sha bosh sanadan, ya'ni har oyda onlayn tarzda butun dunyodagi o'zbeklar kirib o'qiydi. Biznes va shaxsiy rivojlanishga oid trening bu. Tushunarli. Davomiyligi qancha bu? Bir oy, 30 bir oy, 30 kun davomida. Har kuni meni murabbiyligim ostida minglab insonlar, ya'ni o'sha biznes va shaxsiy rivojlanishdagi savollarga javob olib, yo'l olib, men nima deydi, ko'rsatgan metod bo'yicha, men ko'rsatgan tizimli hayot bo'yicha 30 kun mana yashashadi. Tushunarli. Coach bo'lish oson emas. Demak, turli sohada bor coachlik va unga tayyor bo'lish kerak. Odam o'zini ham shakllantira bilish kerak. Siz qanday erishdingiz coachlik darajasiga? Bu narsaga ustozim Ozod akam shogirdlari sababchi bo'lgan. Ozodbek Nazarbekov, azar yana bir marta eslatib o'taman. Ixtiyor Do'smetov aslida Ozodbek Nazarbekovning sobiq shogirdlaridan biri. Chunki sobiq deyishimizga sabab bor, u san'atni tark etdi. Bugungi kunda mana ko'rib turibsiz, umuman boshqa yo'nalishda xizmat ko'rsatyapti. Men o'zi hech o'ylamaganman bu kasbga kelaman deb. Umuman ya'ni pedagogika bilan ham shug'ullanaman, ta'lim berish bilan shug'ullanaman. Lekin o'sha Ozod akamda shogird bo'lib yurgan paytimda bizdan kichik shogirdlarga qanaqadir ko'rsatmalar ko'rsatib, keyin ulardagi natijani ko'rib, men shu paytda tushunganmanki, demak, meni baxtim shu yerda. Ya'ni men aynan shu narsada, demak, Xudo menga shu narsadan bergan ekan dedim. Baribir hammamizga nimadadir kuchli qilib yaratganda, baribir qaysidir qirramiz. Ovozingiz ham bir xil Ozodbek Nazarbekov bilan deb yozishyapti. Seoul National University'dan sizga salomlar yo'llashyapti. Davom etamiz. Qanday soha vakillari darslaringizdan darslaringizdan oziq olishyapti bugungi kunda? Bugungi kunda asosan biznesmenlar. Asosan biznesmenlar, kasb egalari, hattoki agar ishonsangiz, meni eng yoshi ulug' hozirgi kunda o'quvchim 63 yoshdalar. 63 yoshdalar biznes lady Gulnoraxon. Ya'ni Gulnoropa demayman, hamma menga nima deydi, ism bilan chaqirib o'rganganman va aytmoqchimanki, bu narsada hattoki uy bekasi ham bor. Nima uchun siz uy bekasiligi hozir qaysidir sababga ko'ra uy bekasi, lekin o'zi aslida qaysidir soha egasi. Ya'ni o'sha farzandi katta bo'lguncha uy bekasi bo'lganini, o'sha uy bekasiligi paytida ilm olib, bilim olib, keyin undan keyin nima deydi, ertaga yana o'zini sohasiga qaytar chog'ida boshqa tafakkur bilan boshqa bir ko'nikmalarni olib,
yana kirib ketaveradi. Tushunarli. Jasurak savol yo'llasak bo'ladimi? Albatta yo'llasak bo'ladi. Kamila, aynan mana shu savollaringizni yo'llashingiz uchun va savollaringizga javob olishingiz uchun ushbu streamni tashkil etdik azizlar. Davom etamiz. Muvaffaqiyatli insonlardan biri shunday deydi. O'limdan qo'rqish kerak emas, bo'sh yashashdan qo'rqish kerak. İnsan hayotini bo'm-bo'sh o'tkazish aslida katta bir fojia sanaladi. Juda ham katta. Nimaga deganda, ming afsuski hozirgi kunda mana men bugun nima qilay? Stress holatida men, yoniyamman, kuyiyamman, o'zimni topa olmayman degan savollar juda ham ko'p. Lekin men hayron bo'laman, aksariyat savollar shunaqa. Nima uchun unaqa bo'ladigan bo'ladi deydigan bo'lsangiz, chunki u insonning hayotida yangi natija yo'q. Kechagi harakatlari uni hozirgi kundagi natijaga olib kelgan. Lekin yangi natija bo'lmaganligi uchun, ya'ni o'sha nima deydi, meditsina tilida orgazm deb aytadigan bo'lsak, misol uchun o'sha именно o'sha narsa, o'sha natija yo'qligi uchun bu insonda demak harakatlari o'zgarmagan. Uni harakatlari o'zgarishligi uchun u insonga demak hozirgi paytda boshqa energiya, boshqa kuch kerak. Ya'ni bitta narsani tushunish kerakki, agar siz kechagi kun bilan yashayotgan bo'lsangiz yoki kechagi energiya bilan yashayotgan bo'lsangiz, sizda hech narsa o'zgarmaydi. Shuning uchun ham o'sha hayotingiz bo'mbo'shlashib boradi. Ya'ni hayot qiziqmasdek tuyuladi. Chunki bu xuddiki har kuni osh yegandek gap. Har kuni. Tushunarli. Kamila Amanova so'ramoqda, biznes rejani qanday tuzish kerak? Bosqichma-bosqich. Ha. Men biznes reja bo'yicha mana oldin bizga ham o'rgatishgan ustozlarimiz, o'sha professorimiz Mr. Chan aytardilarki, biznes reja har doim ishlamaydi. Nimaga? Bu xuddiki havoga o'xshagan narsa. Masalan, bugun yomg'ir yog'adi Toshkentda desa, yog'masligi mumkinmi? Mumkin. Ya'ni biznes reja ham xuddi shunaqa narsa. Biznesda hamma, masalan, hamma narsani, butun fokusni faqat rejaga qaratib bo'lmaydi. Biznes faqat kechayotgan jarayonda yashash kerak. O'sha jar yoqasida yurish kerak bo'lsa, demak yurish kerak u yerda. Ya'ni aytmoqchimanki, iloji bo'lsa butun fokusingizni biznes rejadan olganingiz yaxshi. Ya'ni hamma o'ylaydiki, biznes reja qilsam, demak biznesim yaxshi bo'ladi. Unaqa emas. Bundan ko'ra biznes tafakkurga ega bo'lish kerak. Inson shu darajada tayyor bo'lish kerakki, biznesga, ya'ni tajribada bu narsa juda ko'p ko'rgan. Misol uchun, men o'zim ham biznesmenman. Lekin har doim bilaman, meni aniq biznes rejam bor, lekin unga qaramayman. Ya'ni u shunchaki menga nima qilishim yoki A plan bo'lmasa B planga o'tishlik uchungina kerak. Tushunarli. Siz kuchni qayerdan olasiz deb so'rashyapti. Men kuchni ibodatdan olaman. Eng birinchi energiya, juda katta energiya bu menda pik holati degan dars bor-da. U yerda insonni har kunga yaxshi holatiga kela olishi. Misol uchun, buyuk kishilar faqat insonni juda pik holatida qilmaydi. Misol uchun, yaxshi inson bo'lishi mumkin. Lekin u yomon kayfiyatda yomonlik qilib qo'yishi mumkinmi? Mumkin. Yomon odam ham yaxshi kayfiyatda yaxshilik qilib qo'yishi mumkin. Lekin shunaqa pik holati borki insonni. O'sha pik holatida biz butun kuchimiz, butun energiyamiz bilan qila olamiz. Endi u kuchni beradigan birinchi narsa o'zi 6 ta. Uni birinchisi bu ibodat. Buni qanaqa tushuntirib berishni bilmayman, lekin bu rostdan ham shunaqa ishlaydi. Ya'ni birinchisi ibodat, undan keyin bizning fizik holatimiz, ruhiy holatimiz, aqliy holatimiz pik holatda kelgandagina inson mo'jizalar qila oladi. Ya'ni haqiqatan juda buyuk ishlar qila oladi. Katta potensial bilan ishlar qila oladi. Rahmat sizga. Biznes bu vaqt, vaqt esa bu biznes. Asosan biznesni rivojlantirishda sizga nima motivatsiya beradi, Sobirov? Ha, biznes biznes ham men o'ylaymanki, bir missiya ko'rinishida bo'lsa yaxshi bo'lardi. Ya'ni biznesga faqat pul uchun kirish kerak emas. Misol uchun aytaman. Siz o'sha o'zingiz xohlagan pulga, ya'ni moliyaga erishishingiz mumkin, lekin erishganingizdan keyin nima bo'ladi? Ana o'sha yerda biznes ham tugaydi, hamma narsa. Shuning uchun biznesga qanaqadir missiya o'rnida ko'rgan yaxshi. Biznes, misol uchun men aytaman. Men International Casting Center rahbariman. Bu Rossiya va MDH davlatlaridagi eng katta casting center. Ishoning, 5 yil ichida menga juda katta og'riq olib kelgan kompaniya. Lekin bu missiya o'rnida nimaga men prodyuser bo'lib turib bitta insonga emas, bitta insonga yordam berishim kerak. Ya'ni men millionlab talantlarni ocha olaman degan, ya'ni missionni o'rinda qaraganim uchun bu narsa menga yengil kechadi. Ya'ni buni o'lchovli joyi yo'q. Qancha ko'p insonga yordam bersangiz, shuncha yaxshi. Va o'sha narsa sizga doimiy energiya, o'sha
energetik patop deymiz ko. O'shanda o'sha valnada o'sha yuradi. Shuni bilasizlar, suratkalar ko'p bo'lyapti, yana birma tanishtiring deb suhbatdoshimiz Ixtiyor Dosmetov, Ixtiyor Dosmetov azizlar, taniqli trenerlardan biri, aynan demak biznes va shaxsiy rivojlanish bo'yicha va taniqli coach qadam ba qadam kitobining muallifi sanaladi azizlar. Bir so'zim bor, mana kitob tayyor, Toshkent shahridan keldi. Hozirgi kunda mana faqat birinchi egzemplyari keldi va uni ham mana Jasur akamga taqdim qilmoqchiman. Men ozgina bildiramiz. Tanishtirib o'taman ozgina kitob bilan. Har bitta bo'limdan keyin men ichiga nafaqat kitob o'qish uchun, balki coach savollari berilgan. Ya'ni coaching bu to'g'ri savollardan iboratki, insonni harakatga olib keladigan. Ya'ni har bo'limdan keyin siz uchun bu yerda o'zingiz bilan o'zingiz ishlashingiz uchun mana shunaqa bir joylar qoldirib ketilgan. Ya'ni to'g'ri savollar bilan. Va nima deydi? Bu ham meni qadam-baqadam onlayn treningimni qo'llanmasa. Jasur aka sizga taqdim qilaman. Rahmat, minnatdorchilik bildiraman. Juda ham chiroyli kitob qo'limda azizlar. Yana bir marta mana ekranga tutaman. Sifati demak, coach aslida qanday inson ekanligi haqida allaqachon menda demak tasavvur uyg'otdi. Mana qatan joylar qoldirib ketilgan. Bu yerda bir o'ziga xos qo'llanma desak ham bo'ladi. Faqat kitob. Nafaqat kitob. Ya'ni o'qiysiz, undan keyin ishlaysiz, ya'ni o'zingiz ustingizda. Ya'ni buni hayotingizga tatbiq qilishingiz kerak. Bu kitob qachondan sotuvga chiqadi? Bu kitob hali sotuvga chiqmasdan 10 mingta sotildi. Sotuvga chiqmasdan sotilib tarzdan qarang. Va hozirgi birinchi mana chiqayotgan partiyasini biz o'z egalariga yetkazib berishimiz kerak. Undan keyin ortidan yana 10 mingta dunyoni 8 ta shahrida sotilib bo'ladi. Bular Nyu-York, London shahrida, Moskva, Sankt-Peterburg, Astana, Almaty shahrida hamda Bishkek, Toshkent shahrida bo'ladi. Mana qaranglar sizlar. Kattagina geografiya, kattagina geografiya. Chunki 100 mingta chiqaryapmiz bundan. Eng katta tiraj bo'lyapti hamda mana Printus kompaniyasiga ham katta rahmat. Shunaqa sifatda. Juda ham sifatli. Ya'ni eng oliy sifatda chiqarishga harakat qilamiz. Rahmat, davom etamiz. Azizlar qaranglar, mana ko'zim shuyapti. Amerikalik mashhur teleboshlovchi Oprah xonimning fikrlari yozilgan bu kitobda. Atrofingizni faqat sizni yuqori darajaga ko'taradigan insonlar bilan o'rang. Hayot sizni pastga tortishni istaganlar bilan allaqachon to'lgan deydi. Juda ham hozirgi hayotga mos fikrlar. Qarang, atrofingiz shunaqa. Aha. Demak, bu fikrlar sizni to'lqinlantirgan. Aynan shu fikrdan foydalangansiz. Albatta. Men o'zim yaxshi ko'raman Oprah'ning serialini. Hamda nima deydi? Shu kungacha 1200 tadan ko'p avtobiografiyalarni o'rganib chiqdim. Ularni ichidagi misol uchun, agar hammasini liderlar deb aytadigan bo'lsak, Oprah aynan bitta liderga kiradi zamonamizni. Hayoti va ijodidan ilhomlanaman har doim va ilhomlanib kelganman. Bemalol ayta olaman, bu gaplar mana o'quvchilarim orasida ham tasdiq, yon atrof bu juda ham muhim narsa. Sizning yon atrofingiz qanday odamlarga to'la? Multimillionerlar bilan. Ya'ni deb hisoblaysiz. Tasavvurmi bu? Yo'q, tasavvur emas. Realligmi? Real bu. Nimaga deydigan bo'lsangiz, chunki men yon atrofim mani ustozlarim. Ya'ni mendan ancha ko'p nima deydi, baland darajaga erishgan insonlar. Deyarli Amerika Qo'shma Shtatlarida, Angliyada, mana hozirgi kunda Dubay shahrida va Qozog'istonda. Tushunarli. Toshkentdachi? Toshkentda ham bor, albatta ustozim borlar. Ustozingizni multimillioner deb hisoblaysizmi? Ozodbek Nazarbekov. Yo'q, ular emas. Chunki bilasizmi, san'atkor insonni misol uchun o'sha moliyaga yetishi mumkin, lekin fikrlash darajasi millionerlarniki emas. Ya'ni san'atkor misol uchun 17 yildan beri shu biznesda bo'lsam, men bironta san'atkorni millionercha fikrlaydiganini ko'rmaganman. Siz qanday fikrlaysiz? Bilmadim endi. Millionercha bo'lsa kerak. Millionercha deb hisoblaysiz. Millionerlar qanday fikrlaydi, do'stlar? Millionerlar har bitta narsada imkoniyat qidirib yashaydi. Va har kuni, har soniyada. Umuman millioner deganda bizda bir qanaqadir yomon narsa tushuniladi-da, ya'ni boy odam, bir mensamaydi. Muhtasham, ya'ni muhtasham bir anaqani nima deydi, uy qurib olib, yaxshi mashina minib olib deb tushuniladi. Aslida unaqa emas. Millionerlik bu obraz жизни, ya'ni hayot tarzi bu. Yashash tarzi. Ya'ni u millionlarga mana shu yerda eshitib turgan hamma erishish mumkin. Lekin u narsada emas gap. Buni tushunish kerak-da. Ya'ni qachonki o'sha har bitta soniyada o'ylayotgan fikringiz imkoniyatdan iborat bo'lsa, imkoniyat qidirishdan. Demak, siz uzr millionersiz. Ya'ni agar moliyada pafaktu bo'ladigan bo'lsa,
$1 million bor degani siz millionersiz degani emas. Ya'ni o'zi aslida 1 yilda 1 milliondan ko'p topsangiz, siz millioner hisoblanasiz. Tushunarli, rahmat. Imzongiz juda chiroyli, kitobda ko'rib turibman. Unga yetish uchun ham ancha tajriba kerak bo'ldim, ko'p ishlagansiz. Yangi pasport olayotgan paytimda meni qo'lim boshqa edi. Men dedimki, yo'q. Menga bitta ustozim nima deydi, zamichaniya qildilar-da, aytdilar, sen o'zgartirsang bo'ladi lekin dedilar. Va o'tirib ishladim, bir haftada chiqardim. Bir haftada chiqardingiz. U qandaydir ma'noni anglatadimi? DI, ya'ni Do'smetov ixtiyor to'liq yozilgan. Faqat boshqacha grifda, ya'ni boshqacha shaklda. Demak, yangizga buyruq bergansiz, o'ziga xos. Demak, shaklni chiqarib bergan. Cheksiz imkoniyatlarsiz. Siz uchun cheksizlik nima? Ya'ni haqiqatdan har bitta insonni imkoniyati cheksiz. Uni qachon anglaydi inson? Uni anglash kerak bu qachon degan narsa yo'q. Ya'ni uni surogi yo'q. Mana qachon anglash muddati yo'q. Yo'q. Ya'ni o'sha fikrga o'tishingiz kerak. Bitta narsani aytaman masalaga. Dunyodagi eng zo'r master, ya'ni eng number 1 deymiz-ku, shaxsiy rivojlanish bo'yicha Stephen Covey degan odam bor. Rahmatli. U inson aytganlar, insonni birinchi hozirgi darajasidan keyingi darajaga o'tish faqat og'riq orqali bo'ladi. Ya'ni o'sha og'riq orqali anglaymiz hamma narsani. Ya'ni Alloh bizaga har bitta darajaga o'tishda qanaqadir bir imtihonmi yoki bir qanaqadir vaziyatni shunaqa qilib qo'yadiki, o'tishga majbur bo'lib qolamiz. Va o'sha o'tayotgan paytda mana keyingi darajaga o'tdingiz, ana undan keyin imkoniyat cheksizligini bilasiz. Ungacha bilmaysiz. Ungacha bilmaysiz. Tushunarli, juda ko'p shogirdlaringiz bu yerda faol. Bibosha yozyapti, assalomu alaykum, salomat bo'ling. Ustozimiz-ku, ustozimizdan ko'p ilmlar olganmiz. To'rt hayot jabhasi biz uchun har tomonlama foyda keltirgan deyishyapti. Hayotda nimani yo'qotishdan qo'rqasiz deydi Shaha. Imon. Juda chiroyli javob. Hayotni kuzata turib, nima sizni dilingizni xira qiladi degan savol. Odamlarni loqaydligi. Loqaydlik. Hamma taraflama. Misol uchun ertaga o'lim borligi. Oldimizda maqsadimiz borligini anglamaslik, ya'ni xuddiki bir hamma narsa tekinga berilganda yashashlikdan qo'rqaman. Boqa beg'am bo'lib, boqa beg'am. Yalqov deymizmi, tambal deymizmi, har xil chasiga yetish. Ya'ni tarixi qotdi buni. Kitobni qanday qilib onlayn xarid qilsak bo'ladi deb so'rashyapti. Hozircha onlayn qo'ymayapmiz. Buni sabablari bor. Men Instagram profilimda yozaman albatta. Tushunarli, davom etamiz. Assalomu alaykum ustoz, Alloh rozi bo'lsin. Barchangizga tavsiya qilaman ustozimizda o'qishingizni deydi Saliyev. Davom etamiz. Shunday insonlarni ko'raverib, o'g'lim shunday faol bo'lishini istayman deydi Safiya. Pul siz uchun deb so'rashyapti. Resurs. Aha. Manba. Manba. Pulni to'g'ri ishlata olasizmi? Albatta. Tizim pul pulni boshqara olish kerak. Pulni boshqara olmagan odamni pul boshqaradi. Ya'ni pul qanaqa boshqaradi desiz, qarzdorlik, yetishmovchilik bilan boshqaradi. Pulni boshqara olgan odamda uni pul yaxshi ko'radi, ya'ni tizimli yurishni boshlaydi. Mana hattoki mandagi kelayotgan potokni birontasi qo'limga yetmaydi. Ya'ni hammasini o'zini foizi bor, o'zini kerakli kapitaliga, kerakli investitsiyasiga kiradi. Nimaga unaqa? Endi bu juda ko'p og'riqdan bo'lganda bu narsa. Men ham bilmaganman, men ham tushunmaganman. Lekin borib-borib og'riq ko'payib ketganda inson shu narsani tushunishni boshlaydiki, demak menda nimadir nima. Pulda emas, menda. Ya'ni men bitta narsani shu o'rinda aytib o'taman, deyman, o'ylaymanki hammaga foydali bo'ladi bu narsa. Pulim ko'paysin, nimaga ko'paymayapti degan savoli borlar uchun aytayapman. Pulni boshqarishni o'rganing bo'ldi. Boshqa siri yo'q buning. Millionlarga hamma erishi mumkin dedingiz, lekin Alloh taolo ajratgan rizq bor, buni inkor etmaysiz. Shunday ekan qanday qilib hamma ega bo'lishi mumkin millionlar? Bu savol menga million marta beriladi. Rizq Allohdan-ku, qanaq qilib deb aytishadi-da, rizq Alloh sizga yetarli rizq berib qo'ygan. Ko'z bergan, eng muhimi aql berib qo'ygan. Sizni har bitta duoingizda misol uchun o'sha narsani so'rasangiz, bu narsa xuddiki bilasizmi? Nafaqat vizualizatsiya. Alloh sizga harakat qilishingizni buyurgan. Ya'ni divanda yotishingiz emas. Shuning uchun har doim esingizda bo'lishi kerak. Bu millionga hamma erisha oladi. Ishoning, men ham kambag'al oiladagi bolaman. Ota-onam, misol uchun hozirgi kungacha ularni tafakkurini endi o'zgartirish niyatim yo'q. Lekin foydasizam o'zi.
aslida men aytayapmanki, demak sizlar erishmadinglarmi? Demak men qilaman o'sha narsani. Ya'ni o'sha holatdan chiqib ketishlik uchun bu menga juda katta og'riq bo'lgan. Yoshligimda qiynalganim uchun va iloji yo'q millioner bo'lganman. Ya'ni u narsa menda imkonsiz bo'lgan. Ya'ni bu narsadan qo'rq. Nima deydi? Bu men uchun yuragimdagi xastalik bo'lib qolgan, yetishmoq uchun. Shuning uchun 6 sinfdan shu kungacha men 35 yoshimgacha harakatdaman. Shu yoshimgacha shu biznesga ham adashib kirganman-da. Pul uchun kirganman. Men ochig'ini aytaman, shu biznes men uchun bir missiya emas. Yoki shunchaki pul olib keladigan bir nima deydi? Resurs bo'lgan, faqat bu. Tushunali, pulni to'g'ri ishlashni bizga ham o'rgating deb. Albatta. Eng zo'r lichenie bu qadamba qadam. Qadamba qadam ishlatish kerak demoqchimisiz endi? Kompleksni aniq lichenie. Qadamba qadam 30 kunlik onlayn darsi va u yerda 30 kun davomida biz moliyani qanaqa taqsimlashni o'rganamiz. Har qanaqa moliya topadigan inson uchun. Ya'ni farq yo'q, 1000 so'm topasizmi, 1 million topasizmi. Ya'ni o'sha tizim sizni bor o'sha millionga olib keladi. Faqat intizom bo'lsa. Bu juda ham muhim. Mo'jiza mediyadan sizga salomlar yo'llashadi. Baribir o'tgan yillaringizda bog'liqlik joyi bor bu brendda. Albatta, albatta. Mo'jiza media Doron akam. Doron akam yozibdimi? Menimcha bilmadim. Mo'jiza media. Doron akam ustozlarimizdan birlari. 3 yil davomida biz birga ishlaganmiz. Ko'p narsa o'rganganman ularning qo'llarida. Ya'ni birgalikda komanda bo'lib, ya'ni aynan shu biznesdan moliya qatdan kelishini Doron akamdan yaxshi biladigan inson. Tushunarli, kimnidir qiyin ahvoldan qutqarib o'z yo'lini topishga sababchi bo'lganmisiz? Albatta. Bunaqa holat menda har kuni bo'ladi. Nimaga desangiz, hattoki o'zini osmoqchi bo'lib turgan insonni olib qo'yganman onlayn o'tirib. Onlayn tarzda. Nimaga deganda u insondagi holatni hech kim tushuntirib bera olmagan, shunday nimada yozyapti-da endi. Shunaqa holat bo'ladiki, insonni o'sha pikki naboroti bo'lishi mumkin-da. Aksinchasi, ya'ni bo'ldi o'shanga keldim degan paytda insonda bitta ikkita yondiradigan chirog'i bor. Ya'ni u nimadan qiladi desangiz, ko'proq qo'rquvdan qiladi. O'shani qo'rquv xuddi qorong'i xonada svetni yoqqanday gapdi. Olib qo'ysangiz bo'ldi. Ya'ni u narsa ketadi. Tushunarli, inson yangi hayot boshlashdan nimalarga e'tibor qaratish kerak va qarzdan qanday qilib qutulsa bo'ladi dedi Bishop. Qaysi biriga javob bering? Yangi hayot boshlash bu sizning qat'iy qaroringizga bog'liq. Bir kuni jangchilar boshqa orolni zabt etishga borgan paytida kema kapitani ko'radiki, u oroldagilar bularga nisbatan kuchli va ko'p bo'ladi. O'sha paytda aytadi, hamma kemalarni yoqib yuboring. Nima uchun? Va orolni zabt etishadi. Nima uchun desiz, bularda ortga yo'l yo'q. Yangi hayot boshlash uchun ortga yo'l yo'qday his qilish kerak. Ya'ni qat'iy qaror qo'ydingizmi, fortichka qolmasin. Bo'ldi, ana o'shanda biz boshqa natijalarga erishib boramiz. Xalikov, sizdan ham savol kutamiz. Juda ham yaxshi ukamiz mana. Hayot sizni nimaga o'rgatdi dedi menga. Ha, juda ko'p. Endi hozir ta'riflab bera olmayman. Eng katta o'rganganingiz. Faqat qiyinchilik o'rgatdi meni. Qiyinchilikni yengishganmi? Ha, yengishga. Ya'ni albatta hammasi mana ustozlarim o'sha Tony Robbins, Brian Tracy, Robin Sharmalar, Mr. Chan, Mr. Kumarlar endi juda ham ko'p o'zi aslida va hozirgi kunda ham men bitta misolchi sizlarga ta'lim berayotganim bilan o'zim ham 5 ta odamni o'qiyman. Ya'ni u shunchaki emas, misolchi shariatdan ham ustozim bor va qolgani shaxsiy rivojlanish, biznesdan, moliyaviy, grammat, nima deydi, grammatik finansiy grammatikadan va boshqa narsalardan. Ya'ni o'quvda to'xtash yo'q. Kerak bo'lsa. Aha, davom etamiz. Demak, musofirlikni boshdan kechiryapsiz uzoq paytdan beri. Hozirgi kunda mana 5-chi davlatga kelganda koronavirus boshlandi-da. Imkonsiz qoldim shu yerda. Ko'pchilik o'ylaydiki, men Istanbulda yashayman. Yo'q, men Almaty shahrida yashayman. Qozog'iston Respublikasida. Va hozircha endi mana shu yerda ekanmiz. Iloji yo'q endi. Faqat nima deydi, sabr qilib kutish kerak. Faqat vaziyat dunyoda yaxshilanguncha. Dilingizni qattiq og'ritsa qanday yo'l tutasiz deb so'rashyapti. Men indamayman, kechiraman faqat. Kechiraman. Kechirimli odam har doim o'sadi. Alloh kechiruvchilarni yaxshi ko'radi. Shuning uchun kuchli odam har doim kechira olishi kerak. Kechira olmadingizmi, bilingki sizda nuqson bor. Bu juda muhim. Xalik so'rayapti, inson hayot uchun nima maqsadda kelganini
o'z tushunchalari ila tushuntirib bering. Hammasi Qur'onda yozilgan. Nima uchun kelganimiz? Bu narsani men ta'rifini bera olmayman. Alloh zo'r berib qo'yganmiz. Nima uchun kelganmiz? Qanaqa qilib kelganmiz? Missiyamiz nima? Ya'ni bu umumiy-da. Bu yerda shariat bilan hech qachon hozirgi mana hayotni aralashtirmanglar. Chunki bu juda xato. Bir paytlar Iqbol akam aytdilar. Iqbol Muhammadni bilasizmi? Aytdilar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar. Bizni dunyoviy bilimimiz bilan shariy bilimimiz bir-birimizdan teng bo'lish kerak ekan. Ya'ni qarang-da. Kerak bo'lsa bitta tilni aytganlar, o'sha Xitoy tili ekan hozirgi kunda. Uni ham kerak bo'lsa o'rganinglar, dunyo kezinglar degan ekan. Nima uchun deb aytadigan, misol uchun aytadigan bo'lsam, chunki biz yashayapmiz bu yerda, imtihon berilganligini bilamiz, lekin bu anaqani ham unutib qo'ymanglar. Ya'ni bizda ko'proq fanatizm bo'lib ketib qolmasin. Ya'ni ikkalasi balansda bo'lishi kerak. Juda to'g'ri. Muvaffaqiyatga erishda qaysi shiorni hayotiy maslagingiz deb bilgansiz? Menda shior yo'q. Shior nega? Menda shior yo'q. Shior bismillah faqat. Etasiz ketaverasiz, bo'ldi. Boshqa hech narsa yo'q. Ya'ni faqat olg'a degan narsaga ham qo'shilmaydi. Nimaga? Chunki bu narsa insonni depressiyaga kiritib qo'yadi. Faqat olg'a deganda nimadir o'xshamay qolsa, siz insonsiz, xato ham qilishingiz mumkin, qo'qilishingiz ham mumkin. U yerda nimadir o'xshamay qolsa yoki shuning uchun qadam ba qadam ahamiyat beringda. Ya'ni hech narsa birdaniga bo'lib qolmaydi. Hech narsa odam birdaniga boyib qolmaydi. Birdaniga munosabatlar tiklanmaydi. Birdaniga sog'lig'imiz ham yaxshi bo'lmaydi. I shaxs sifatida ham birdaniga ham rivojlanmaymiz. Shuning uchun qadam ba qadam ketavering bo'ldi. Mana shior qilsa ham bo'lar ekan, qadam ba qadam. Ana. Bugun topildi shioringiz. Kechirishni, nafratni ketkazishni o'rgating iltimos. Men endi buni sal urishib beraman sizga. Agar kim savol bergan bo'lsa, xafa bo'lmaysiz. Rahimjon. Nimaga? Chunki siz kimsiz kechirmaydigan. Misolda, agar shunaqa nima deydi, buyuk zot aytib turibdi. Agar sizni kechirmasa nima bo'ladi? Tasavvur qiling. Shuning uchun men o'ylaymanki, har qanaqangi, hattoki juda qo'pol xato qilgan insonni ham kechirish kerak. Chunki bizga berilmagan bu narsa, kechirmaslik yoki boshqa narsa. Qarzdan qanday qilib to'g'ri yo'l bilan qutulish mumkin dedi besh qadam ba qadam. Ya'ni har doim esingizda bo'lishi kerak. U holatdan biz ham o'tganmiz. Buni yomon joyi yo'q. Qarzdor bo'lish bu katta moliyaga olib chiqadi sizni. Ya'ni yaxshi tarafi. Ya'ni kattaroq moliya topishni boshlaysiz. Qarzdan qutulish uchun inson normal holatga kelib olishi kerak. Ya'ni panika qilish kerak emas. Inson qarzdan qutulish uchun ya'ni tizimli ravishda borib gaplashasiz, aytasiz u insonga rostdan ham qancha bera olishingizni, ya'ni oymoy va va'dangizni ustida turishingiz kerak. Ya'ni o'sha narsani nima deydi, tizimli ravishda uzib kelish. To'g'ri, hozir sizga qanaqadir bir nima deydi, qo'rqituv yoki bir qanaqadir nima deydi, norozichilik bildirishi mumkin. Lekin siz boshqa narsa qila olmaysiz. Siz imkonsizsiz. Shuning uchun qadam ba qadam yopib borasiz. Va men sizga bitta narsani aytaman, qarzingizdan qutulib bo'lgan paytingizda o'sha odamning oldida eng hurmatli odam siz bo'lasiz. Agar va'dangizda tursangiz. Firdavs Yozyapti, assalomu alaykum. Inson psixologiyasi borasida yaxshi tavsiya qiladigan kitoblaringiz bormi? Del Karnegi eng zo'ri. Agar hali psixologiya bilan shug'ullanmagan bo'lsangiz, Luiza Hay, Del Karnegi juda ko'p. Masalan, men sizga undan ham qiyinini aytishim mumkin, lekin uni o'qishga men ham qiynalaman. Shuning uchun o'zimni boshqa sohadoshlarim, ya'ni psixologiya bilan shug'ullanadiganlardan o'rganaman iloji boricha. Tushunarli. Del Karnegini xushlik deganlar bor, umuman inkor etadiganlar bor. To'g'ri, endi Del Karnegi bu bazada, ya'ni inkor etishlikka kelganda oldin shuni o'rganing, undan keyingi darajaga o'tayotgan paytingizda qaysidir joylarni olib tashlaysiz. Ya'ni u sizga anaqa qilmaydi. Nima deydi? Xalaq qilmaydi. Del Karnegi uslubi o'zga eskirdi deb hisoblamaysiz. Hozir zamon boshqacha, hozir zamon tezlashgan. Odamning psixologiyasi hech qachon o'zgarmaydi. Shunaqa deb hisoblaysiz. Albatta. Ya'ni qanaq qilib psixologiya, nevrologiya o'zgaradimi? Albatta yo'q. Xuddi shunaqa psixologiya ham o'zgarmaydi. Ya'ni oddiy misol aytaman, Del Karnegini hozirgi kundagi eng misol uchun agar moliyada aytadigan bo'lsak, dunyodagi misol uchun O'rin Baffetlar, misol uchun hattoki Donald Trump, Robert Kiyosaki, hamma Del Karnegini o'qiydi. Hozirgi kungacha uni kitoblarini yodlab oldigan bu kitoblarni. Lekin baza o'sha. Ya'ni nima uchun Del Karnegi deydigan bo'lsangiz, bu xuddiki bilasizmi, chaynab odamni og'ziga soqib qo'ygan degan. Da, Del Karnegi shunaqa yozadi. Ya'ni nimandir
qaysidir vaziyat bilan tushuntirib berishingiz. Chuqur psixologiyaga kirsak, bu narsa siz tushunmasligingiz ham mumkin. Hatto men ham tushunmayman ko'pincha. Shunday davom etamiz. Qaysi millionerlar hayotini mukammal o'rgangansiz? Taniqlilarning hammasi. Taniqlilar. Lekin men ustozim ismlarini aytib o'tirmayman. O'zimizning o'zbek multi millionerlardan biri. U insonning hayot tarzi menga yoqadi. Ya'ni u ham bu ham hamma narsa normal bo'lganligi uchun ko'proq o'sha insonga fanat emasman-ku, lekin taqlid qilaman. Taqlid ham qilmayman, daje qanaqa tushuntirish ham bilmayman. Yoqadi-da menga. Ustoz tanlashda har doim uni hayot tarzi sizga yoqish kerak. Yoqmadimi, u odam sizga ta'sir qila olmaydi. Misol uchun Ozod akamni men juda ham yaxshi ko'raman. Ya'ni shogirdlik paytida men hali ham yaxshi ko'raman. Aytmoqchiman, men shu darajada bir nima deydi, yuragim bilan yondashganman-da, ya'ni ustoz. Va mana hozirgi kunda men siz ham aytadi, ko'pchilik aytadiki, qaysidir jihatlaringiz o'xshab ketadi. Nima uchun? Bu yuqa degan narsa. Millionerlik ham yuqadi. Agar o'sha narsa doimiy ravishda bitta insonni hayot tarziga havas qilib yashasangiz yoki yutuqlariga havas qilib yashasangiz, shuning uchun havas qilinglar. Tushunarli. Nazarbekov muvaffaqiyatining sirini nimada deb bilasiz? Ularniki mehnatda. Ya'ni bu xuddiki talant bilan, misol uchun bitta talant hech narsani hal qilmagandek gapda. Ozod akam aytadilarki, omadni kutib yashash kerak emas. Omadni shunday bo'ynidan ushlab, cho'ntagiga solib, faqat mehnat qilasan bo'ldi dedilar. Ya'ni ular taktikalar shuning. Men o'zim o'ylardimki, qachon vaqt toparkinlar bularni hammasiga deb, bir kuni shunaqa holat bo'ldiki, kelin qattiqdir ketdilar, o'shini nima olib kiradigan bo'ldim. Bitta kirdim, qotib qoldim ularni ishlashlarini ko'ribdi. Ya'ni kompyuterda o'tirib, ya'ni shunaqa ishlayaptilarki, men aytdim, ha, demak, hamma mehnat uyda bo'lar ekanda. Ya'ni mehnat, Ozod akamda mehnat. Unaqa mehnat qiladigan odam juda kam. Shunday, bir paytlar shogird edingiz, ko'p narsalarni o'rgandingiz ustozingizdan. Bugun o'zingiz ham ustoz darajasida qaysidir ma'noda va sizni shunday sohani tanlagansizki, sizning tinglovchilaringiz, o'quvchilaringizning yoshi demak, ahamiyatga ega emas, turli yoshdagi insonlar bo'lishi mumkin. Ular safida Nazarbekov ham bo'lishi mumkin. Nima maslahatlar bergan bo'lardingiz ularni yanada katta muvaffaqiyatga erishish uchun? Endi Ozod akamga demayman. Ozod akamga deb ayta olmayman, chunki u menga emas. Lekin bitta narsani ayta olaman. Shou biznesga bergan bo'lardi. U istagandachi. Masalan, Ozodbek Nazarbekovni o'zi istab ke, ixtiyor, bir sandaram dars olay, nima o'rgatmoqchisan menga deb so'raganida. Misol uchun, men oddiy qilib aytaman, men o'zimni shogirdlarimdan o'zim maslahat so'rayman. Chunki 5 yildan beri mana ishlayapti, ya'ni o'sib kelyapti. Lekin u tushungan ko'p narsani men bilmayman. Bu normal holat o'zi aslida. Bu narsada nima deydi? Yo'q, men buni gap unda emas. Ozod akamlarda qaysidir momentda tushunmayotgan bo'lsalar, u narsani tushuntirishlik bu ustozlik qilish emas. Ya'ni maslahat berish bo'lsa, unda pожалуйста. Hech problema yo'q bu narsada. Tushunarli. Juda taqlid qilgansiz. Zo'r qilib ketdim bu savoldan, ishqirib mayli. Juda taqlid qilgansiz Nazarbekovga, chunki so'zlashingiz, tembr deymiz, uni yo'naltira bilishlik, fikrlarini izhor eta bilishlik hammasida Nazarbekovning oltin qoidasini ko'rish mumkin. Nazarbekovning so'zlash xarakterini ko'rishimiz mumkin. Demak, bitta lab sinchiklab o'rgangansiz. Yo, o'zidan o'zi o'tganmikan? Unaqa bo'lmaydi. O'zidan o'zi o'tganmikan? 10 yil birga yashaganman. Shu 10 yil. Demak, shartli va shartsiz reflekslar. Endi o'rganiladi-da, misol uchun bu insonni kerak bo'lsa, o'sha urushlarni eshitib, misol uchun gap-so'zlari, yashash tarzi, hamma narsani eshitib, hattoki kiyimlarigacha ham kiyib yurgandan keyin o'tadi-da. O'tadi. Ha, endi u, lekin men o'zim bilmayman. Lekin biron marta o'xshatishga harakat qilmayman. Nazarbekovning qaysi xarakterini oltin xarakter deb bilasiz? Qat'iylik. Qat'iylik. Men undan ham oltini bor. Tahlil qila olishlik. Menga ozitgandan mana hayotimda eng zo'r o'tgan sabab bu tahlil qilishlik. Bir kuni o'tirsam, endi sen xafa bo'lib o'tiruvdim-da, o'zimni o'zim shunaqa qilsam, kelib o'zlari ham aytdilar, sen harakat qilasan, zo'r, ya'ni sandagi harakat qiladigan odam o'zi ekan. Lekin sen tahlil qilishni bilmaysan dedilar. O'sha narsa menga zo'r, mana hali kungacha, hattoki qadam-ba-qadam onlayn treningida tahlil qilishni o'rganing degan darsam bor. Ya'ni bir kun ajratilgan shuna. Ya'ni analiz qila olishlik.
Çünkü analiz qilmasak bizda harakatlar o'zgarmaydi. Harakat o'zgarmagandan keyin natija boshqa bo'lmaydi. Tushunarli. Vazir Nazarbekovning bugungi shogirdi coach bo'lib ketganda xabari bormi yo'qmi? Bilmayman lekin. Nimaga yutuqlaringizni u inson bilan bo'lishmadingiz? Ha, qancha bo'ldi ko'rmaganimga. Ming afsus, lekin o'zi O'zbekistonga bormayotganim qancha bo'ldi. Borsam ham 2-3 kunga boraman. Shunaqa holat bo'lib qoladi, ularda vaqt yo'q. Men-ku topaman. 24 soat kutib bo'lsa ham topaman, lekin ularda haqiqatan. Ustozingizni qattiq hurmat qilasiz va qo'rqasiz. Yo, qo'rqmayman. Endi bolalikda qo'rqardim lekin. Endi qalta ham deganmiz. Tushunarli, ajoyib. Katta bola bo'lib qoldi. Nazarbek bilan bog'liq so'nggi savol. Qarang, oddiy san'atkor. Qancha qiyinchiliklarni ko'rgan san'atkor bugun vazir darajasigacha yetdi. Bu o'zini yo'lidagi eng katta daraja sanaladi. Vazir Nazarbekov bugun. Oldin shunchaki Ozodbek Nazarbekov deyishsa, bugun Ozodbek Ahmadovich. Ahmedovich yoki Ahmadovich. Ahmadovich deyishadi. Shaxsan men g'ururlanaman. Bir inson qancha qiyinchiliklarni yengib shu darajagacha yetdi. Va qanday yetdi deb o'ylaysiz? Mana mehnat o'zingizga va shirin suhbatligiga nimasi yana katta rol o'ynadi? Ishonch. U darajaga yetishlik uchun kimdir ishonch bildirish kerak. Ya'ni ularda demak, ishonchini qozona oldi demoqchisiz. Ya'ni hamma narsada, hattoki kompaniyada ham xuddi shunaqa ishlaydi. Oddiy ishchi nima uchun prezident darajasigacha boradi? Nima uchun deydigan bo'lsangiz, ya'ni darajama daraja ishonch, ya'ni biz kimga ishonib topshiramiz shu narsani? Faqat ishonchli odamga. Misol uchun ularni o'rnilarida, demak, shou biznesda o'sha darajani bemalol yopa oladigan inson bo'lmaganda, ya'ni bulardan boshqa. Bo'lgan bo'lsa ham сравнительно, ya'ni taqqoslash mavzuida Ozod ekan tanlangan. Tushunarli. Bu normal holat, ya'ni bu narsada. So'nggi savol dedim, lekin yo'q, yana davom etamiz Nazarbek mavzusida. Nimalar borasida ishonsa bo'ladi Ozodbek Nazarbekovga? Hamma narsa. Qarz, sir. Hamma narsa. Yana Men misol uchun men unaqa inson bo'la olmayman. Men sraz aytaman, buni to'g'ri, men ozgina sal moliya tarafidan boshqacha bo'lgandir, ya'ni qanaqadir boshqacha o'zgarishlar bo'lgandir. Lekin ko'p narsada unaqa qat'iyatli bo'la olmasam, ya'ni bilasizmi, ularning xarakterlari mendan ham keyin hayotda shakllanganda. Meniki agar bunda sravnit qiladigan bo'lsangiz, meniki ularnikiga qaraganda yengilroq deb o'ylayman. Tushunarli. Davom etamiz. Nazarbekovni yana qanday cho'qqida ko'rasiz? Agar shou biznesda bo'lsa ko'rardim. Ya'ni imkoniyat hali juda cheksiz. Hozir mana madaniyat vaziri, undan keyingi etapda tasavvur qilasizmi? Albatta. Qaysi etapda masalan? Yana qaysi darajada ko'rasiz? Bilmayman. Ya'ni bilasizmi, bu narsa har xil bo'lishi mumkin. Misol uchun, balkim yana bir butun O'zbekistondagi madaniyat nimalariga rektor ham bo'larlar, institutlariga yoki qanaqadir bir bizani milliy bir qahramonimiz bo'larlar, ya'ni o'zbek qahramoni. Bo'lishi mumkin, ya'ni hali bor. Kelajakda bosh vazir sifatida ko'rasizmi Ozodbek Nazarbekovni? Bilmadim. Achka qo'rqasiz? Yo'q, nimaga qo'rqaman? Qo'rquv bor sizda. Yo'q, yo'q. Qo'rqish emas, men tarafdan noto'g'ri bo'ladi. Chunki men hali unaqa ekspert emasman. Siz fikr bildirishga haqlisiz. Lekin fikr bildirishga kelganda albatta ha. Ya'ni hamma ham bo'lishi mumkin bu narsa. Ya'ni u daraja hammaga ham berilishi mumkin. Tushunarli. Janob Dasmetov, qay darajada rostsiz odamlar bilan? Chunki juda ko'p odamlarga maslahatlar berasiz, qo'chilik qilasiz. Endi men sizga bitta narsani aytaman. Rostlikka keladigan bo'lsak, qaysidir joyda ozgina rostlikdan chiqishga to'g'ri keladi. Nima uchun desangiz, u o'quvchini foydasi uchun. U bor. Chunki o'quvchida bitta nima deydi? O'quvchini darajasiga tushishga majburman. Ya'ni aytishim mumkin, ha, menda ham sandagi muammo bor deb aytishga majburman. Nimaga? Faqat uni foydasi uchun. Ya'ni u yerda rostlikdan chiqishga majburman. Ya'ni bizga shunaqa o'rgatilgan bu narsada. Boshqa holatlarda bo'ladigan bo'lsak, men yashash nima deydi? Tarzim bu meni ichimdan kelib chiqqan. Ya'ni ichim nimayu, yashash anaqa nima. Ya'ni bu yerda hech qanaqangi nima yo'q, nima deydi? Alohida emas. Tushunarli, rahmat sizga. Inson yuksak natijalarga erishish uchun qiyinchiliklardan o'tishi shartmi deydi Nigora? O'tishi kerak. Ya'ni nima qiyinchiliksiz muvaffaqiyat bo'lmaydi deb hisoblaysiz? Men aytayapman-ku, Stephen Covey.
o'sha so'zlarni aytayapman. Har darajadan keyingi darajaga o'tish faqat og'riq orqali. Bu shaxsiy rivojlanish. Ya'ni og'riq bo'lib, bu xuddiki yetmaymi? Men fakt keltiradigan bo'lsam, misol uchun o'sha sport klubiga bordingiz. Tosh ko'taryapsiz 100 kilodan, misol uchun 10 marta har kuni. Siz 1 yil ko'tarib hech narsa bo'lmaydi. Agar siz keyin safar 110, keyin safar 111, 112 qilib bittadan qo'shib ketsangiz ham bu og'riq, og'riydi-da bu. O'sish uchun og'riydi. O'shani hisobigagina o'sadi. Bu xuddi shunaqa narsa. Chinoyli davom etamiz. Ixtiyor akani bir gapini eshitganda buyuk insonlarning hayotini o'qiyman, o'rganaman deb. Shunday ma'lumotlarni qanday va qayerdan olsak bo'ladi deydi Shohjahon. Endi hozirgi kunda bu savol noo'rin. Nimaga deganda, hozir internet bor, hozir kitoblar bor. Qidirgan odam hammasini topadi. Ishoning, men misol uchun men oldingiga qaraganda sal to'xtatib qo'ydim hali ham bo'lsa. Misol uchun har kuni bitta kitob o'qiyman. Lekin oldin faqat biografiyaga qiziqqanman-da, u etap o'tib ketdi lekin. Hozir aralashtirib, ya'ni topaman desiz, aytmoqchimanki, imkoniyat vashi juda ko'p. Ya'ni inglizchasi bor, inglizchasi bo'lsa, ruschasi bor. Endi o'zbekcha yo'q lekin. Ko'pchilik. Le davom etamiz. Bir kunda soatga necha marotaba qaraysiz? Qo'lingizdagi soatga. Bilmayman. Men hisoblamagan ekanman hech. Taxminan. Hozir uni image uchun taqqanmisiz? Hozir image uchun taqqanmisiz? Yo'q. Yo'q albatta. Nimaga image uchun? Yo, hozir nimaga taqqansiz? Men qaraymanda chunki, men telefonimga qaramayman deyapman. Men oddiy misol aytaman, men telefonni tushunmayman. Uning narxi qiziqmi yo image? Narxi qiziqmi? Stili qiziq. Menga stili, ya'ni yaxshi kerak-da. Dizayn yaxshi kerak. Bu yerda dizaynda nima sizni qoniqtiradi? Oddiylik. Ya'ni Cyferblatt hamma narsa oddiy. Oddiy. Agar yana bir qanaqa marka? Bu Piget. O'zingiz ham endi qarab bildingiz. Yo'q, yo'q. Nima taqayotganingizni? Yo'q, yo'q, yo'q. Men o'zim yaxshi ko'rib olganman, rostdan qidirib. Brendlarga qay darajada qiziqasiz? O'rtacha, ya'ni fanat emasman. Misol uchun menga qulay bo'lsa bo'ldi. I shunaqa narsalar bor. Endi oddiy qilib aytaman, men ko'p kiyimni o'zim ham olmayman, hatto. Men misol uchun nimandir yaxshi ko'rib qolsam olishim mumkin. Lekin в основном shogirdlar, ya'ni boshqa, masalan, sovg'a yoki boshqa narsalar shu. Shunari davom etamiz. Sizlar suhbatdoshimni yana bir marta tanishtirib o'taman. Ixtiyor Do'smetov, Ixtiyor Do'smetov qadam ba qadam kitobining muallifi va juda mashhur trenerlardan biri sanaladi. Yo'nalish esa biznes va shaxsiy rivojlanish azlar va mana hozir mana shogirdlardan qanchasi kirib yozyapti. Demak, taniqli coach. Azlar davom etamiz. Gunohkor banda yo'q dunyoda. Gunohkor banda yo'q dunyoda. Siz birinchi bo'lib kimni gunohidan o'tardingiz? Deydi Sojon. Chunki o'ta olmaydi bu inson gunohidan. O'zi ham gunohkor. Endi uzr bu savolga. Albatta, javob berganda bo'ldim Sojon. Sal savol xato. Chunki bu inson o'tishi uchun qanday qilib tushuntirsam ekan. Gunohni mag'firat qilish bandalarga xos emas-da, bandalar qo'ldan kelmaydi. Bu hayotda kimga o'xshab yashagingiz keladi dedi Fedya. Ustozlaringiz o'xshaydi. Ustozlaringiz. Ulardan biri bittasini aytdi. Misol Tony Robbins o'xshaydi. Unga undan nimani olgingiz keladi? Odamlarga yordam berish. Odamlarga yordam berish. Ya'ni 1 yilda 2000 qarang, 1 yilda 2 marta ularda bayrami bor-ku. Mayli u misol uchun nasroniy, lekin nima bo'lgan taqdirda ham uni missiyasi shundan iboratki, yoshligida o'sha qorni to'yib ovqatlanmagani bo'lgan ekanda qarang. I bir vaqtning o'zida 2 million odamni boqadi. Ya'ni bir vaqtning o'zida shunaqa tizimlashtirilganki, bu haqiqat. Ya'ni bir seminar treninglardan 15-20 million dollar pul topishadi, lekin o'sha narsadan 1 dollarni ham o'zlariga olmaydilar. Ya'ni bu narsa faqat Afrikaga, ya'ni boshqa davlatlarga ketadi. Men ham xohlardim shunaqa darajaga yetishni. Misoli bemalol, misol uchun kerak bo'lsa suv yo'q joylarga, qiynalgan oilalarga shularga yordam berish, ya'ni missionni urg'ulaydi bu yerda. Ya'ni aytmoqchimanki, pul topishdan maqsad birovga yordamlashish bo'lishi kerak. Va Tony Robbinsni aynan shu hayoti, mana ya'ni missionni yurishi o'sha narsa menga ko'proq yoqadi. Ya'ni u bilasizmi, bu narsaga juda oddiy qarash kerak. Bizanikilar ko'p yetadi-da, misol uchun. Uchastkam bo'lsa, mashinam bo'lsa bo'ldi. Badavlatlik bu emas. Ya'ni u maqsad ham bo'la olmaydi, ishoninglar. Misol uchun siz non olmoqchi bo'lsangiz, nima qilasiz? Chiqasiz, borib non olasiz. Uchastka ham, mashina ham xuddi shunaqa narsa bo'lib qolsin. Chiqing-da, uchastka kerak, oling bo'ldi. Ya'ni nonga o'xshagan narsa bo'lsin.
moliyada har qanaqa erkinlik kelish mumkin. Ya'ni mashina kerak, oling mashina. Bo'ldi. Biz qan olib aytamizki, masalan o'sha Facebook rahbari ham, o'rin bo'lgan haligacha milliard pullar bo'lsa ham 15 ming dollarga mashina berishadi, misol. Shu nima uchun? Chunki faqat qo'llanish uchun bo'ldi. Ya'ni bu darajaga ham kelish kerak-da, odam shuni his qila olishi kerak rostdan. Ya'ni bütün umr hayotingizdagi maqsadingiz faqat uchastka olish bilan faqat mashina olish bo'lish kerak emas-da. Undan ko'ra o'sha pulga sayohat qiling, undan ko'ra shu sizga ko'proq foyda beradi. Tushunar, sizningcha milliarderlar buncha pulni nima qiladi? Nima qilishini to'shlik bilmaydi. Mana umr mobaynida pul ishlaydi, pul ishlab topadi, keyin shunchaki o'lib ham qoladi. Nima uchun bunchi? Chunki shuning bilan ham biz ularni tafakkuridan ajraymiz-da. Ya'ni ular uchun o'sha narsa prioritetning emasligi uchun ham milliarder. Tushundingizmi? Ya'ni u narsalar prioritet emas. Ular mashina yoki uchastka darajasida o'ylamaydi. Ular qanaqa qilsam ekanki, ya'ni marja degan narsa bor. Mana bu mahsulot. Masalan, qanaqa qilsam ekanki, shu narsani 1 milliardda sotsam deydi bo'ldi. Tushundingizmi? Ya'ni boshqacha qarash. Undan qancha pul keladi? Bu narsa u keyingi savollar. Yani... Milliarder maqomi boshqa, insonlik maqomida qolish boshqa. Chunki palonchi milliarder bo'lishi mumkin, lekin yaxshi inson bo'lmasligi mumkin. Palonchi milliarder bo'lishi mumkin, lekin juda ham saxovatpesha bo'lishi mumkin. Gohida o'ylab qolasan, million odamlarning demak, kerak bo'lsa yillik maoshlari ayrim bittagina insonning demak oylik oylik ishlab topadigan puliga to'g'ri kelishi mumkin. Buni bunda qayerda ko'ryapsiz mutanosiblikni? Buni qaysi ko'z bilan hal qilish mumkin deb o'ylaysiz? Mana shu da bu disbalans. Ya'ni dunyoda shuning uchun ham 2%gina insonlar dunyoni boy insonlar hisoblanadi. Qolgan 98% o'rta hol va kambag'allarga kiradi. Endi men oldim mana qo'yilardim. Men o'ylardimki, misol uchun hammamizda ham shunaqa tushuncha bo'lganki, badavlat insonda ya'ni hayoti yaxshi emas, ular yomon odam, nima deydi, pulni uvol qiladi, kerak emas narsaga ishlatadi deb, ya'ni biz u narsada faqat yomonlik anaqani ko'rganmiz. Lekin men uchratgan, men milliarder insonlar bilan gaplashdim-da, men ularda faqat yaxshilikni ko'rdim. Men aytardimki, kambag'allarga nisbatan ancha yaxshiroq insonlar. Ya'ni men teskarisini guvohi bo'ldim. Narsa. Kambag'allik taqdirmi? Albatta, endi bilasizmi, biz hammamiz taqdirga iymon keltirganmiz. Ya'ni taqdir faqat Allohdan. Ya'ni u narsani bilamiz, lekin uni o'zgartira olishlik bu Xudodan so'rashlik. To'g'ri. Bunga ishonaman, ibodat va duolar o'zgartiradi. Ko'p ahli ilmlarning fikrlariga duch kelganman, shaxsan o'zim tanishganman. Nega insonlar kambag'allikdan qutulishni istamaydilar? Masalan, mana ko'chalarda ko'ramiz, hamma joyda sog' odamlar ham ayrim paytda pul so'rab yurganiga guvoh bo'lamiz. Lekin vaholanki, men bilgan shunday shaxslar borki, mana shaxsiy boshlanish bo'yicha gaplashyapmiz, noldan chiqqan. Yo'qchilikdan chiqqan. Hatto Li Myonbak o'sha Koreyaning former prezidentlari, o'sha sobiq prezidentlardan biri aytadiki, qashshoqlik shu darajada hayotimizga yopishgan ediki, nima deydi, chig'anog'i ustiga nimasi chig'anoq toshini o'sha chig'anoqqa yopishgani kabi edi degan fikrlari bilan tanishganman. Avtobiografik kitobida shu qadar ochlik haqida gapiradi. Mana u prezidentlik darajasiga yetdi, Koreyaning omadli prezidentlaridan biri bo'ldi. Shu ma'noda aytmoqchimanki, mana bunday misollar juda ham ko'p, yoki bo'lmasam Floyd Mayweatherni oladigan bo'lsak, dunyoning eng boy bokschisi, eng boy sportchisini oladigan bo'lsak, u ham aytadi, o'sha Amerika Qo'shma Shtatlaridagi hayot haqida, bir xonada 8 talab odamlar yotar edi, onam bilan birga hammamiz qo'pol qilayotganda hamma bir biri hidiga to'yinib yotar edi. Lekin mana bugun qarangki, pul u uchun qo'lni keriga aylanib qoldi. Shu darajada puli ko'p, u yo bu yog'i yo'q, tom ma'noda aytadigan bo'lsa. Shuning uchun qanday maslahat berasiz? Mana shu yo'q endi kambag'alimizda yoki o'sha taqdiridan faqat noliydigan aprovdaniya. Ya'ni bu aprovdaniya. Qo'rquv chorasizlik kelganda tugaydi. Qo'rquv chorasizlik kelganda tugaydi. Chorasiz odam o'sha qo'rqadigan narsasini ham amalga oshirishga majbur bo'ladi. Misol uchun menda. Misol uchun Ozod akam. Juda ham ko'p misollar bor.
Hindistonda davlat, bilasizki, Hindiston dunyodagi eng boy mamlakatlar deb keladi. Ming qashqoli bo'lsa ham, o'zi davlat juda ham boy. Va o'sha kambag'allikni yengish maqsadida shunaqa programma o'ylab topiladiki, ko'chada ostanovkalarda yotgan insonlar, pul so'raydiganlar, umuman juda moliyaviy qiyin ahvolda yashaydiganlar uchun o'sha Delhi tashqarisidan, Mumbai tashqarisidan uylar qurishadi ular uchun va o'shalarga ya'ni o'shir bilan navbatma-navbat beriladi hammasiga. Keyin 3 oydan keyin borib tekshirilsa, hammasida boshqa insonlar yashayotganini guvohi bo'lishadi. Ya'ni o'rta hol, puli bor insonlar yashayotganini guvohi bo'lishadi. Va nima uchun bunaqa bo'ldi deb, ya'ni qarashganda ular yana o'zini o'sha ostanovkasiga, ko'chasiga qaytib kelgan bo'ladi. Ya'ni endi bu narsadan bitta narsani ko'rishimiz mumkin. Kambag'allik bu oprovdaniya. Ya'ni u nima uchun qaytib keldi desiz, bitta odamga sotib yubordi-da uyini. Bo'ldi. Ya'ni u o'sha sharoitini yaxshilash uchun, yaxshi uyda turib, uni ta'minlash uchun harakat qilishdan qochyapti. Mana menga rosa ko'p savol keladi. To'g'risini aytsam, menga bir alamam qiladi hattoki, mana boyagi narsa, rizq Allohdan-ku. Sen nima qilib berasan deydiganlar bor-da. Men bitta narsani aytaman. Sababini qilmayapsiz-ku siz. Ya'ni kambag'allikdan chiqish uchun sababini qilish kerak. Bu harakat bu. Qachon siz o'sha narsani sababini qilsangiz, Alloh beradi. Alloh uchun sizga million berish bu bilasizmi? Vaqti men tushuntira olmayman. Misol uchun men 1 yil mana qanday narsa bo'lganda, men birinchi moliyam shou biznesdan bo'lgan. Men hech qachon o'ylamagan qanaqa million. Men 1000 haqida o'ylamaganman hatto. Ya'ni men o'tirib hattoki esimda bordi, bir paytda yutqazish kerak emas-da hech qachon. Men Moskvaga gastarbayter bo'lishga boraman deb aeroportdan biletim yirtib qaytib kelganman, yig'lab-yig'lab uydagilar hech qaysi sezmagan bu narsani. Yaxshi bo'lgan shu narsa. Lekin men o'sha paytda bilaman, o'zimni yenga olgan ekanman. Ya'ni ketsam bo'ldi, taqdirim umuman boshqa, ya'ni yengilgan bo'lardim. Lekin Xudodan so'rab boshqa qilib o'sha millionlarni ham topdik. Topyapmiz, Xudoga shukr. Hammasi nimadan? Hammasi tinimsiz mehnat, duodan, nima deydi? Ko'p insonga foydali bo'layotganimizdan. Oddiy misol aytaman, mana shu menda mana 20 mingtadan inson ko'p o'qiyotgan bo'lsa, lekin menda shaxsiy coachingimdan. Ya'ni o'sha ko'zga ko'ringan o'sha biznesmenlar, kasb egalari, zo'r-zo'r doktorlar, vrachlar. Ularga nima yetmayapti? Nima uchun o'qiyapti deb o'ylaysiz? Chunki hozirgi qolipdan chiqish uchun. Bilib oling, komfort zonasi hammani o'ldiradi. Mani divanni vayska deyman-ku sizga. O'sha divanni vayska u yotib olib divanda bekorchi komment yozadiganlar uchun aytayapmanki, o'rningizdan divandan 1 metr siljisangiz boshqa hayot boshlanadi. Divandan 1 metr ketasiz, boshqa hayot boshlanadi. Tushunarli. O'zbekistondagi monopoliyaga qanday qaraysiz? O'zbek xalqini mashina, uy, insonlar orzusiga aylanib aylantirib qo'yishmadimi? Faqat insonlarda mana shu mashina olish, uy olish orzu istagiga yo'naltirib qo'yishmayaptimi? Sizni muvaffaqiyatsizligingizga davlat ham, oilangiz ham, qo'shningiz ham, o'rtog'ingiz ham aybdor emas. Har qanaqangi yomon davlatda ham bilib olingki, badavlatlar bor, har qanaqangi yomon siyosatda ham multimillionerlar bor. Shuning uchun siz aytayotgan narsalarga siz bosh qotirishingizga ham arzimaydi. Siz o'zingiz ishingizni qiling, kerak bo'lsa agar 10 barobar qimmat bo'lsa ham sotib oladigan darajadagi inson bo'ling. Bu ham aqrabdan. Ya'ni men bitta narsani tushunmayman. Nima qilasiz davlatni yomonlab yoki monopoliya yoki yana nimadir? Bundan ko'ra siz toping chorasini. Yoqmayaptimi boshqa davlatga keting. Sizni kim ushlab turibdi yoki kim sizni bir qanaqadir ramkada ushlab? Так что bu глупый вопрос. Shunarli davom etamiz. O'zingizni shaxs sifatida qay darajada rivojlantira oldingiz bugunga qadar? Hech qancha, ishoning. Men ustozlarim bilan sparring qilaman-da endi. Ularga qaraganda men hali hech narsa qilmadim. O'zi aslida. Masalan, Tony Robbins qaringda yoki Brian Tracy'ni qaring, meni qaring. Ularni bitta yozgan kitobi bir yilda eng kamida 50 million dollar olib keladi. Va u qaragan chog'ida, ya'ni tasavvur qiling, u 70 talab kitob yozdi. Men hali вообще hali nima deydi? Men hali hech narsa qilmadim deb o'yladim. Hozir aslida-da va iloyim umrim yetsin, qaytib 50 ta kitob yozishga. Shu. Tushunarli. Rockefeller yoshligida niyat qilgan ekan. 100 ming dollar topsam bo'ldi.
$100,000 topsam bo'ldi dedi. Va qarangki, $100,000 va 100 yosh adashmasam, 100 yoshga kirsam bo'ldi deb niyat qilgan ekan. Buni qarangki, Rockefeller mayli 100 ga kirmasa-da, lekin bir necha million dollarlarni hayoti davomida ishlab topdi. Siz bu borada bunday raqamlar borasida nima deya olasiz? Qandaydir maqsad qo'yganmiz mana kitobning orqasida masalan 10 million dollar pul topaman yoki 1 million dollar pul topaman. Moliyaviy maqsad bor. Moliyaviy maqsadsiz qayerga yurishni bilmay qoladi odam. Umuman har qanaqangi maqsad bizani oldimizda tortib yurgan mashina deb tasavvur qiling. Siz ana ishlamayotgan mashinada o'tiribsiz-da yoki buzilib qolgan. Sizni oldingizda o'sha ishlayotgan mashina, ya'ni yurayotgan mashina sizni arqonda tortib ketyapti. Maqsad o'sha mashina, ya'ni yurib turgan mashina. Moliyada albatta bor. Moliyada ham uchib bera olaman degan. Menda unaqa emas. Ya'ni men har doim bu narsadan qo'rqqanman. Bizi dadamız juda bir qattiqqo'l inson. Demak, har bir dollarga javob bera olasiz. Albatta. Ya'ni aytmoqchimanki, birinchi katta moliyani ko'rgan paytda men birinchi bor dadam urush ko'rdim. Ya'ni uni men hozirgacha o'ylaymanda nimaga ko'rsatdim o'zi ekan deymanda. Nimaga deganda ularda tushuncha shunaqaki katta pul faqat kriminaldan topiladi degan. O'zi aslida unaqa emas. Siz mana hozirgi qilib turgan ishingiz bor-ku, o'sha ishingizdan misol uchun bir insondan qancha pul topasiz misol uchun. Bo'ldi o'sha narsani insonni deb. Yemez. Abarotdagi menda Nigoraxon o'sha oyi o'zida $200,000 topdi. Nima uchun desiz, unda hamma narsa bor edi. Unda $500,000 topishga ham, ya'ni $500,000lik abarot qiladigan, ya'ni katta kompaniyada shans bor edi hamma narsa. Faqat tizimlashmagan edi. Bo'ldi. Bu tizimga tushdi. Ya'ni aytmoqchimanki, bu tizim bizni badavlat qiladi, munosabatda qiladi, sog' qiladi va o'zimizni namoyon qila olishimiz uchun o'stirib boradi. Menga oliy maqsadingiz juda qiziq. Oliy maqsad hammamizga bir xil. Shu. Hammamizga bir xil. Aniqroq kiriting. Endi aniqlik kiritadigan bo'lsam, bu narsa nima desam bo'ladi? Eng oliy maqsad jamolini ko'rishda. Undan oliy maqsad yo'q. Va albatta yaxshi tarafga o'tishdi.
minnatdorchilik bildiraman. Juda kuchli fikrlar uchun. Azlar suhbatdoshimiz Ixtiyor Dosmetov bo'ldi. Ixtiyor Dosmetov qadam ba qadam kitobining muallifi, mana shunday xushtabassum coach azizlar va biznes va shaxsiy rivojlanish bo'yicha eng mashhur trenerlardan biri sizlar minnatdorchilik bildiramiz. Katta muvaffaqiyatlar qozoning. Cheksiz imkoniyatlar sar qadam tashlashda davom eting. Biz yana uchrashamiz. Yana kuchli fikrlarni demak ommaga ulashasiga umiddamiz. Biz yana uchrashamiz. Azar siz yashaning qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kabinaning streamlari va ayni paytda live'da suhbatdoshimiz Ixtiyor Dosmetov bo'ldi azizlar. Stream hamkorlari bilan tanishtirib o'taman. Bu Humo Transportation Services, bu Hymans pochta xizmati azizlar, bu Dena sharbatlari hamda Berko savdo belgisi. Real uchrashuv manzilimiz Istanbul Zmamara Hotel bo'ldi. Minnatdorchilik bildiramiz. Uchrashamiz. Rahmat. Salom.